Yana bitta allergiyaga juda ham kuchli bir dori aytaman birodarlar. Mumiyona olasiz. Mana krapivnitsa bo'ladi. Yana badan krapivnitsa degani bunday badanga bunday toshib ketadi-ku, o'z ko'rsataman. Mana qaranglar, badaningizga mana bunday narsalar toshib ketadi-ku, mana krapivnitsa deydi-a. Allergiyada bu. Har qanday allergiya degani krapivnitsa, rus tilida aks. Mumiyona olasiz. 1 grammini 100 gram iliq suvga eritib olasiz. Tushundingizmi? Ertalab ellik, kechqurun ellik, ochqurunga ichasiz. Bir necha kunda barcha yo'q bo'lib ketadi. Surtsangiz ham bo'ladi. Surting badangizga. Ayla boy allergiyaga. Biror narsa bo'lib qoldimi, shishib qoldimi? Mumiyo, tushuntira oldimi? Bir oy ichasiz. Yosh bolalarga lekin kamroq, dozasi kamroq. Tushundingizmi? Dozasi kamroq va sutga aralashtirasiz. Masalan 0,2, 0,3 gram. Kelishdingmi? Ertalab va kechqurun aralashtirib sutga eritib olasiz, iliq sutga. Tushundingizmi? Undan keyin oyoq qo'li terlaydigan bo'lsa, oyoq sasiydiganlar. Qanaqa? Mana uni damlab turib, yoki bir qaynatib olib, yong'oqni barigini oyog'ingizni vanna qiling. Sasimaydi. Oyog'i sasiydiganlarga jo'natib qo'ying. Tushundingizmi? Allergiyaga mumiyo, oyoq sasishiga mana uni damlamasiga o'tirish. Tushundingizmi? Yo'q, qaynatmasiga yo'q, damlasa oyog'ingizni tiqib yuvish. Gazin bo'lsin. Tushundingizmi?